Biz bilamiz ki, bazı kompaniyalar savdosini oshirish uchun, mijozlarni ko'paytirish uchun har xil sovg'alar e'lon qilishadi. Misol uchun avtomobil, telefon va boshqa narsalar. Bu narsani hukmi qanaqa? Islom moliyasida bu narsaga ruxsat berilgan, lekin sharti shuki, siz sotadigan mahsulotingizni ustiga qo'shimcha qiymat qo'ymasangiz, qo'shimcha misol uchun narxini oshirmasangiz, bu narsani o'zingizning yoningizdan sovg'a sifatida beradigan bo'lsangiz, bu narsaga ruxsat berilgan. Lekin siz sotadigan tovarlaringizni o'zi narxi 100 so'm edi, siz uni etilik 105 so'm qilib sotishni boshladingiz. Bu 5 so'm o'sha olinadigan sovg'a uchun yig'ilgan pul deydigan bo'lsak, bu narsaga ruxsat yo'q. Nimaga? Bu qimorga o'xshagan bir narsa. Qimorda ham hamma pul tikadi, lekin sanoqli bitta yoki ikkita odam yutishi mumkin. Bu sovg'a berishda ham agar shunga o'xshab sotiladigan tovarlarni narxini oshirib turib, undan yig'ilgan o'sha qo'shimcha qiymatdagi pulni yig'ib sovg'a olinsa, bu ham qimorga o'xshab qoladi shu narsani. Shuning uchun ham bu narsaga ruxsat berilmagan. Agar siz qiymatini oshirmasdan o'zining narxida sotib, o'zingizni yoningizdan misol uchun sovg'ani olib beradigan bo'lsangiz, u narsaga ruxsat berilgan.